Kap katta bola. Sen shu narsaga ishonyapsanmi hozir? Ha, buni bitta odamdan eshitmadim, bir nechta odamdan eshitdim. Odamlar ham bilmasa gapirmasa kerak. Qo'ysangchi, qolgin kelmayotgan bo'lsa aytovur. 3-4 kundan beri o'zim muammosiz yashayapman. Ha, bo'pti. Qo'rqmasang men unda ketdim. Bo'pti mayli, yaxshi dam ol. Mayli, o'zingni ehtiyot qil. Chiroyli uy ekan. Qayergadir ketyapsanmi? Ha, tinchlikmi? Ranging oqarib ketdi. Farhod, hozirgina seni kuzatib yubordimi? Nimalar deyapsan? Qayerga chiqaman? Chanqab ketib suvga chiqdim. O'zingdanmisan? Unda chiqib ketgan kim edi? Bekzod och, telefonim qolib ketibdi, olay. Tashqaridan men ovozim eshitilyaptimi? Men senga aytgandimmi? Bu uyda odam yashaydi deb. Eshikni ochma. Eshikni ochma. Kim bilan gaplashyapsan? Och! Eshikni ochma.